Assalomu alaykum aziz muxlislar. Biz mana bugun ustozimizni tug'ilgan kunlari munosabati bilan har yillik an'anamizni davom ettiryapmiz. Mana o'zimiz mana G'ulakandoz qishlog'ida mana Jonibeka qabristoniga yetib keldik. Ziyorat qilgani Toshkentda mana eng yaqin shogirdlaridan mana Shokir aka Toshkentdan tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum. Hurmatli qadrdonlar. Abdurov akam tanigan bilganlar. Mana bugun 16-noyabr Abdurov Olim ustozimiz tug'ilgan kunlari. Biza ustozimiz hayot paytlarida har yili 16-noyabrda uylariga tashrif buyurardik, oila a'zolarimiz bilan. Mana G'ulakandozdan shogirdlari O'ratepadan Alisher kelardilar. Yunusjon Mirboboyev chiqardilar, Ne'matjon akam shu yerda bo'lardilar. Biz ham oila a'zolarimiz bilan har yili kelib nishonlardik. Endi shu an'anani davom ettiramiz shogirdlar. Bugun mana 16-noyabr Toshkentdan keldim, mana Ne'matjon akam bilan uchrashdik. Rahmat, shundoq shogirdlari borligidan faxrlanaman. Do'stim Ne'matjon akam mana birga ikkalamiz ziyorat qilgani qabrlariga keldik. Endi qabristonga kirib ziyorat qilib duo qilamiz, fatah qilamiz. Bu meni kelishim O'zbekistondagi shogirdlari nomidan ham, do'stimiz Dilshod Rahmonovning nomidan ham duo qilamiz, xudo xolasa. Kela olmagan barcha O'zbekistondagi shogirdlar nomidan bir duo qilamiz. Oxiratlari obod bo'lsin. Abdurov Olim ustozimizni ularni umr yo'ldoshlari, ular ham Abdurov akamlardan kelgan ozgina fursatdan kelgan olamdan o'tganlar. Yangamizni ham Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Ulardan o'tgan otalari, onalarini, o'tib ketgan barcha yori birodarlarni, barchalarini oxiratlari obod bo'lsin. Endi qabristonga kirib bir ziyorat qilamiz. Shular kaltaylab qo'yamiz. Mana Shokir aka bilan mana ustozimiz Abdurov Olim qabrlariga keldik. Hozir tilovat qilamiz. Kelish niyatida bo'lgan kelolmagan shogirdlarimizni, bizning oila a'zolarimizdan, yora birodarlarimizdan qabul qilasiz. Qabrlaringizni Qur'on nurlari bilan Allohimiz yoritsin. Yotgan joylar jannatdan. Allohu akbar.